Jonathan o'zining haqiqiy studiyasida yangi san'at asari yaratmoqda. It's going to be a Bu tasavvurdagi san'at asari yaratish jarayonini kuzatish mumkin bo'lgan studiyaga kichik safar bo'ladi. Ammo asarning o'zi yo'q. Bu shunchaki biror narsani chop qilish yoki hayotda mavjud narsani ijod qilish kabi oson narsa emas. Buning hammasi tasavvur mahsuli. Jonathan asosan zamonaviy portretlari bilan tanilgan. Biroq u raqamli ijodlaridan birini internetdagi NFT almashtirilmaydigan jeton kim oshdi savdosiga qo'ydi. Raqamli asar savdosining yangi turi san'at olamining oyog'ini osmondan qildi. Gap real hayotda mavjud bo'lmagan badiiy asarlarni haqiqiy hayotda yo'q va ko'rish mumkin bo'lmagan valyutada sotish haqida bormoqda. Shu sabab bu juda mavhum g'oya sifatida ko'rinadi. Bu mutlaqo yangi bir o'rtaliq. Unda ayrim narsalar bor, ammo ularni moddiy dunyoga bog'lasangiz g'oyib bo'ladi. NFT o'zi nima? U betakror raqamli jeton va raqamli egalik hujjat hamdir. Yaqinda raqamli rassom Beeple'ning ilk 5000-chi kun deb nomlangan kollaji kriptovalyutada $69 million sotildi. NFT san'at asarini sotib olganingizda mulk huquqi blockchain deb nomlangan ochiq manbalardagi onlayn hisobda ko'rsatiladi. Jeton siz qonuniy ega va sizdagi asl nusxa ekanligini bildiradi. Biz boshlanishida turibmiz deb o'ylayman. Menimcha, hozircha raqamli san'atning imkoniyati va salohiyatini to'la ko'rmadik. Qanday rivojlanishini kuzatamiz. Har doim san'atning yangi turlari paydo bo'lganda uning yashashi yoki yo'qolishiga uzoq vaqt talab qilinadi. NFT san'at asarlari jahon ko'rgazmalariga qo'yilmoqda. Birinchisi shu yil Nyu-Yorkda ochildi. Ammo internetda bo'lsin yoki devorda san'at olamidagi ko'pchilik bundan hayratga tushmayapti. Hozircha asarlar original ish qiladigan rassomlar tomonidan yaratilgani yo'q. Men mana shu o'zgachalikni qidiryapman. People can see that there's something exciting. Odamlar bu yerda maftunkor bir narsa bo'layotganini ko'radi. Va bu biror yerda o'ta muhim yakun topishi va bir necha yillardan so'ng san'atning yangi janriga aylanishi mumkin. Shu vaqtgacha yaratilgan san'at asarlari, shu jumladan meniki ham ortiqcha baholangan bo'lishi mumkin, ammo uning borayotgan manzili juda ham qiziq. Barcha san'at qaysidir ma'noda e'tiqoddir. Sen unga qiymat qo'shasan. Qiymatki uning tarkiblaridan tashqari, materiallarning jamoaviy qadr-qimmati. Shu nuqtai nazardan olib qaraganda, bu san'atning shunchaki ekstrem ko'rinishidir.